Siz bu soatlar. Boshqa variant. Bugungi mavzuyimiz soat mavzusi. Soatimiz ikkiga bo'linadi. Soatning o'ng tomoni va soatning chap tomoni. Soatning o'ng tomoniga qaraydigan bo'lsak, soatning o'ng tomoni to 1 minutdan 30 minutgachalik bo'lgan daqiqalar hisoblanadi. Soatning o'ng tomonida i yoki y, ya'ni o'zbek tilidagi ni qo'shimchasi qo'shiladi. Agar soatning o'zini aytmoqchi bo'lsangiz, ya'ni minutlari bo'lmasa, soat 8 yoki minutlari bo'ladigan bo'lsa, geçiyor ishlatiladi. Ya'ni o'tyapti ma'nosi. Qolganlariga ahamiyat beradigan bo'lsak, 10 15. 15 va 30 biroz farq qiladi. Ya'ni 10 15 demoqchi bo'lsak, 10 çeyrek geçiyor, 14 buçuk geçiyor. Gapning ichiga kirganida esa biroz farq qiladi. Ya'ni ben sabah 9:20 gacha ishga gittim. Gapni ichiga olib kirganimizda gacha, ya'ni o'tyapti ishlatiladi. Soatning chap tomoniga qaraydigan bo'lsak, 60 minutdan necha minut qolganligi hisoblanadi. Ya'ni chap tomonida a yoki e, ya yoki y, ya'ni ga qo'shimchasi. Bunda 60 minutdan ayriladi minutlar soni. Ya'ni 12:31 bor emas, 13:29 var. Qolganlari ham shu tarzda davom etadi va gapni ichiga olib kirilganda bu ham o'zgaradi. Ben ishdan 17:20 kala keldim. Ya'ni 17 ga 20 minut qolganda keldim. Shunaqa foydali ma'lumotlarga ega bo'lish uchun sahifamizga obuna bo'ling.